Bugungi kunda eng qimmat mahsulot intellektual bilimlarni hayotga tatbiq etish va uni moliyalashtirish desak mubolag'a bo'lmaydi. Tom ma'noda innovatsion rivojlanish vazirligida start olgan ilmiy ishlanmalarni tijoratlashtirish forumi intellekt mahsuli bo'lgan novatorlik g'oyalari bozoriga aylandi. Forumda olimlarimiz mahalliy hokimliklarning muammolarini yechishda yordam beradigan dolzarb va qiziqarli ishlanmalarni taqdim etishdi. E'tiborlisi anjuman doirasida olimlar, tarmoq vakillari va hokimliklar o'zaro manfaat shartnomalar tuzishga erishdi. Bu esa ishlab chiqarish korxonalari va ilm-fan vakillari o'rtasidagi integratsiyani ta'minlashda yana bir qadam. Yangi innovatsion g'oyalar, foydali startaplar, ilg'or loyihalar, robototexnika olami. Iqtidorli yoshlar tomonidan ana shunday ko'plab istiqbolli ishlanmalar yaratilmoqda. Xo'sh, shu o'rinda savol tug'iladi. Bu innovatsion loyihalar qachon hayotga tatbiq etiladi? Qachon o'z samarasini, natijasini ko'rsatadi? Qachonki tijoratlashtirilsa. Bunda fan va innovatsiya amaliyotning uzviy yaqinligi juda muhim. Bu degani olimlar, innovatsion loyihalar yaratayotgan yoshlar va mahalliy hokimlik vakillari o'rtasidagi yaqin uzviy hamkorlik. Respublikada birinchi marta innovatsion rivojlanish vazirligi tashabbusi bilan start olgan ilmiy ishlanmalarni tijoratlashtirish forumi ana shu maqsadlarga xizmat qiladi. Tijoratlashtirishga berilgan ziyorat turizmi bo'yicha viloyatdagi barcha ziyoratgohlarni hammasini raqamlashtirib yagona platformaga joylashtirish, ularni haqida takomil informatsiya berish. Albatta, bu yillar mobaynida o'zini oqlaydigan bo'lishi mumkin, lekin viloyatimiz mahalliy turizmi uchun juda muhimligi uchun biz uni 250 million miqdorda moliyalashtirishga qaror qildik. 3 loyiha bo'yicha bizlar 45 millionga mana bugungi forumda 3 loyihani moliyalashtiramiz. Forumda viloyat hokimliklari va oliy ta'lim muassasalari ilmiy tashkilotlar bilan hamkorlik aloqalarini mustahkamlash bosh mavzu qilib olingan. Maqsad olimlarimizning ilmiy ishlanmalarini tijoratlashtirish bo'yicha milliy mexanizmni yaratishdan iborat. Hozirda yurtimizda qishloq xo'jaligi, tibbiyot va farmatsevtika, qurilish, transport va energetika, logistika sohalarida yangi ishlanmalarga ehtiyoj juda yuqori. Shuning uchun ham ushbu forum olimlarimiz va mahalliy hokimliklarning muammolarini yechishda yordam beradigan, tarmoqni qiziqtiradigan ishlanmalar yaratishda ayni muddao. Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan ilmiy ishlanmalarni tijoratlashtirish forumi doirasida shuningdek ko'rgazma yarmarkasi o'tkazildi. Unda mamlakatimizdagi ilmiy tadqiqot institutlari, oliy ta'lim muassasalari va ilmiy markazlarning innovatsion ishlanmalari, yangi g'oyalari taqdim etilmoqda. O'zbekiston xalqi innovatsiyalarni his qilish kerak. Ya'ni qaysi viloyatda, qaysi hududda qanday innovatsiyalar joriy qilingan, nima qilingan, asosiy maqsad shuki, shu yerda hozir innovatsiya hudud o'zini olimini, o'zini bir kerakli ishlanmasini topib va import o'rnini bosuvchi mahsulotlarni o'zimizda joriy qilib va innovatsiyalarni o'zimizda. O'zingiz bilasizki, innovatsiya bu qachon innovatsiya bo'ladi? Ertaga joriy qilinib, ketidan ijtimoiy yoki iqtisodiy samara bersa, o'shanda innovatsiya bo'ladi. Asosiy maqsadimiz subzani ishlanmalarini, zani olimlarni umuman hudud bilan va tarmoqlar bog'lab va tijoratlashtirishni yo'lga qo'yib yuborish. Forum doirasida olimlar, tarmoq vakillari va hokimlik mas'ullari o'zaro 3 tomonlama shartnomalar imzolashdi. Mayda urug'li sabzavot ekinlarini ekadigan mashinani yaratish. Bu ham demak O'zbekistonda hali ishlab chiqilmagan. Hamma dehqonlar demak mayda urug'li sabzavot ekinlarini qo'lda ekishadi. Buni mexanizatsiyalashtirish kerak, ya'ni urug'larni ekadigan mashina yaratish. Sanoat namunasini mana shu innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan demak bizga ishlarimizga pul ajratilyapti. Jami 1 milliard 380 million so'mlik 3 ta ishlanmamiz hozirgi shartnoma imzolashga rejalashtirilgan. Yuksaltirish barobarida yurtimiz olimlarining izlanishlarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash, sanoat talabiga mos zamon ishlashga xizmat qilishi aniq.